Alaykum, obunachilar. Mana qo'ramiz, inshaalloh. Savdolar avjida. Kimga qirg'iz qo'ylar, sori qo'ylar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, 16 tasi bir savdoga savdo bo'lyapti. 4 900 ming so'mdan. Kimga shunaqa sifatli, chiroyli qo'ylar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, Fayzli chorvada nomer telefon qilib aloqaga chiqsalar, xudo xohlasa qulay qilib beramiz. Beshta bo'ldimi? Savdosi bo'lyapti 49 dan. 20 tami? 16 tasi aka. Ha, o'ptim olyapti. O'rnonlicha keldi, Marg'ilon. Realni gap aka. Ey, Marg'ilonda 5 million 300 mingga shalpidim basi, 5 million 900 mingga bag'dan sotdim aka. Pirxonamda o'tiribsiz aka, yolg'on gapirib sotmayman. Barakasini Aka, bersin. barakasini bersin, yo'lida qilib beraman aka, puldan qo'shaman aka. Dangal aka, 16 ta qo'ya olyapti, ko'p qo'ya olyapti aka, to'g'ri gap. Buni donalab sotsam, eng pastini 5 million sotaman. Donalab sotsam, eng pasti 5 million. To'g'rilar vaqtida olmang. O'shanga aytyapman aka, mana shu qo'yam xotirjam, misol 5.5 gacha oladigan qo'y, urug'liq qo'y mana ketayotgan qo'y. Sen nechi pul deding? 52 dan beringlar. 49 qildik biz ham, hozir 90 mingdan qolyapsiz, aytgan o'zimizga gap bo'lgan. Ligi uchun sizga men 5 million 5.5 million deb turganim yo'q aka, siz ham Aka, 5 milliondan so'rab ko'ring, oy aka. 5 milliondan so'rab ko'ring, bersa agar olim qo'ydi. So'rayapman. Siz 5 milliondan so'rab ko'ringchi, bersa olasiz aka. Yaxshi qo'y, siz olib boqing, natijasini aytasiz aka. Labis aka, qo'ylar sportini olyapsiz aka. Aka, sizga hali uchun sotyapman, optimlik uchun. Qo'yni 50 narxi mingdan pul o'tib bering, siz bizdan baraka aka qilaylik. 200 mingdan pul o'tib beryapman meni mo'ljalimda. Yo'q, 50 mingdan o'tib bering, siz aytgan magazin narxi bo'lmaydi aka. 400 mingdan Keling, men optimga keldim, 50 mingdan ish bitishga. Aka, 5 milliondan olingchi, mashina sizga bitta dushmanlik qilaylikchi. Aka, sizga Ey, 50 mingdan o'tib bering, 16 ta qo'ya olyapman. aka 200 mingdan o'tib beryapman. Ey, Sizga 800 ming pul so'rayapman sizdan. Men 16 ta qo'ya olyapman. Baqaman shuni, foyda qilish uchun 800 ming pul so'rayapman. Aka, mana Optimlik uchun. labziga beryapman. 5 Yo'q, million 200 pulni men million. sanayman. Bular sanamaydi. Bo'ldi, bo'ldi. Majburlama. 5 million. Majburlama. 50 mingdan so'rayapman, irimiga. Sizgalik uchun beryapman 16 O'sha 5 ta mo'ljalni 50 mingdan so'rayapman. Aka, qo'ydi narxi 53, 54, 55 lik. Menga borku, Qaysini sotaman? menga borku, rozi bo'lib berasiz 51 dan ham olaveraman. Men sizdan 50 Men mingdan roziman 5 milliondan aka, mana shu odamni labziga Yo'q. ola oldingizmi? 50 mingdan so'rayapman. Men Bo'ldi, majbur. Men o'shanda baraka bo'ladi. Aka, Ana shunda baraka bo'ladi. tushunmayapsiz. Men savdogarman. Baraka o'shanda bo'ladi. Aka, siz tushunmayapsiz meni. Tushunyapman Dunyoni sizni. foydasini qanim yo'q. Yo'q, o'sha Aka, 800 120 ming, 130 ming foyda qilar, 16 ta qo'yga 800 ming pulga qiziqmay, men qiziqyapman. Men boquvchiman. 500 E, ming, tetirib turing. 500 ming. 800 ming pulga men qiziqyapman. Boquvchiman. Siz optimchisiz. 5 million 400 dan ham sotgansiz. Bitta ikkitadan. Bering. 50 mingdan pul so'rayapman irimiga. Men 5 million 200 ming dedim. E, 16 ta qo'yga irimiga 50 mingdan so'rayapman. 800 ming pulga qiziqmang, ishingiz bitsin. Aka, ola olmadingiz mana shu qo'yni. E. Men sizga sota olmadim aka, mana shuni 5 million dangal aka. Aka, men.